Aqueles gatos põem no meio. No meio. Assalomu alaykum aziz obunachilar, hurmatli BKK TV kanalining aziz obunachilari, yaqinlarim, qadrdonlarim. Mana bugun biz yangi loyiha ustida ishlarni boshlab yubordik. Albatta, sizlarga ham video roliklarimiz davomida aytib yurgan edik. Hozirgi video efirimdagi vloglarimni to'g'ri ma'noda tushunasizlar degan umiddamiz. Ko'cha juda ham issiq, shuning uchun bir mashinada ketayotgan edik. Shu holatda video ishlashga to'g'riroq muhit va sharoit to'g'ri kelganligi sababli ham shu muhitda ishlamoqdaman. Albatta, aybga buyurmasizlar. Bugungi loyihamiz juda ham bir o'zgacha loyihalardan biri bo'ladi. Xudo xolasa, inshaalloh bu loyihalarni BKK TV kanalida ko'paytirishga harakat qilamiz. Albatta, yangicha yo'nalishimiz, yangicha loyihalarimiz va yangi idealarimiz sizlar tomonidan qo'llab-quvvatlanishi biz uchun juda ham ulkan baxt hisoblanadi va kayfiyatimizga ham bir mehnatimizning samaradorligi ham o'zgacha ta'sir qiladi degan umiddamiz azizlar. Mana hozir biz Chust tumaniga yetib kelmoqdamiz. Hurmatli BKK TV kanalining aziz obunachilari, mana bugun biz Chust tumaniga yo'l olgan edik, yangi loyiha bo'yicha, yangi ishlar bo'yicha. Mana hozirgina Sanjarbekning uylariga yetib keldik. Bu yerda Mansur Vlogs va Voydot Show kanalining adminlari turibdi. Albatta. Assalomu alaykum. Sog'misizlar, salomatmisizlar? Musofirda yurgan yurtdoshlarimiz, qiynalmay, charchamay yuribsizlarmi? Bugun juma yo'm mina bilan deb qolaman. Haqiqatan mana BKK TV yana Bekzodjon aytganlaridek, Sanjarbekning uylariga keldik. Birgalikda o'z videoni davomida ko'rsanglar, ko'rsatib boramiz. Albatta, Voydot Show'ni ham adminlar bor. Assalomu alaykum aziz BKK TV'ning obunachilari, hammalarga juma yo'm muborak bo'lsin deb qolamiz. Ilohim ishlarga rivojlab qolamiz. Mana bugun Sanjarbek ko'rgani keldik. Xudo xolasa, zo'r videolar faqat sizlar uchun bo'ladi azizlar. Albatta, fikrlarga qo'shilamiz bu insonlar. Buni hozir chunki buni hozir Bekzodjon ko'pchilik kutyapti-da, Erkinjon oldingi videolarda chiqarmaganligi uchun bizdan ko'proq shu kommentariyalarda yozishdi. Sanjarbekni ham bir ko'rsatingchi, ahvoli qanday degan holatda ko'rsatishganligi uchun hozir mana Chustga yo'limiz tushganligi uchun qani bir kirib o'taylik deb mana kirib hozir holatni ko'rsatamiz. Videoni oxirigacha ko'rishsa o'zlari guvoh bo'lishadi. Hozir endi qanchalik darajada qurilganligi, uy jarayonini ko'rsatamiz. Keyin Sanjarbekni oldiga boramiz, chunki Sanjarbek bu yerda emas, boshqa joyda ekan. Albatta, albatta. Xudo xolasa, hammaning fikrlariga qo'shilib qolgan holatda bugun yangi loyiha va o'zgacha loyiha, o'zgacha mavzularda ish faoliyatimiz boshlaymiz. Albatta, bugungi mavzularimiz Chust tumanida uzoq joylar joylashganligi uchun shu asnosida ham Sanjarbekning uylarini qanday jarayon ketayotganini bir hasharga kelib ham sizlarga taqdim etgan edik. Endi bu jarayonni bir kengaytirilgan tarzda ko'proq muxlislarimizga qiziqarli mavzulardan biri bo'lganligi uchun bugun yana bir bor bir uylarini qaysi holatda bitganligi va qachon bitish kerakligi haqidagi ma'lumotlar va Sanjarbekni ham oldiga o'tib bir o'zidan ham ozgina suhbat olamiz azizlar, sizlar uchun albatta. Va so'ngida esa yangi loyihalarimizni sizlarga taqdim etib qolamiz. Xudo xolasa, bu loyihalarimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umidamiz azizlar. Like bosishni unutmanglar, BKKga ham. Albatta, albatta. Xudo xolasa, so'kinishlar obunachilarimiz tarafidan bir
o'zgacha iliq fikrlar ko'payib qoladi degan asnosida ham kanalimizda biz o'zgacha loyihani boshladik. Albatta sizlar qo'llab-quvvatlashlar degan umiddamiz azizlar. Hozir esa Sanjarbeyda uylarini bir qaysi tarzda bitganligi va qancha miqdorda bitib qolganligini sizlarga havola etamiz azizlar. Marhamat qilib zavq bilan tomosha qilinglar. Xo'sh, mana azizlar, darvozaga kirish qismi bu yer. Mana shu yerda darvoza bo'lar ekan. Mana xomg'ichlardan uyning fundamenti qo'yilib, fasadi ko'tarilib qo'yildi. O'sha pashti chiroyli tarzda mana u gullarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham ustalarning mahoratiga tan berish kerak. Albatta tanijonlari sog' bo'lsin. Ularga Allohim ilohim kuch-quvvat bersin deb qolamiz. Azizlar, mana uning ichki holatlari boshida o'sha bir hasarga kelgan paytimizdagi ko'rgan holatdan ancha juda ham erkinakaga kattakon rahmat deb qolamiz. Juda ham katta mehnat qildilar albatta. Ilohim Alloh tomonidan ishlariga omad bersinlar ilohim. Umrlar uzoq bo'lsin. Erkin akamni ham rog'iz telefon qilib, aka shunaqa yo'limiz davomida bir ko'rsatib o'tib ketsak bo'ladimi degan fikrni bersak, albatta jigarlarim deb bir iliq fikrlarni bizga ham yetkazib qo'ydi. Xullas. Va shu asnoda aziz obunachilarimiz uchun ham salom yo'llab qo'ying, BKK TV'ning obunachilari uchun ham deb o'zlarining iliq fikrlarini bildirib qo'ydi. Xo'sh. Uning tuzilish jarayonlari bilan sizlarni tanishtiramiz azizlar. Mana shu yerdan boshlangan. Menimcha bu uy o'sha bir ichkari hovli uy bo'lsa kerak. Azizlar. Shunday maromiga yetkazib qurilgan. O'zlaring ko'rishlaring mumkin. Oldingi vlog dasturimizda o'sha burchaklardan suv o'tayotganini, ahvol esa pol qismi esa juda ham ayanchli ahvolda ekanligini ko'rsatgandik. Albatta, agar ko'rmagan bo'lsalaring, video so'ngiga qadar tomosha qilsalaring, video so'ngida o'sha yerda havola sifatida qo'yib qo'yamiz. Uning ustiga bossalaringiz o'sha videoni ko'rishlaringiz mumkin. Hashar davomida birinchi uy qanday ahvolda bo'lgan. O'sha videomizni oxiriga joylab qo'yamiz azizlar. Mana bu yerdan ham eshik bo'lsa kerak. Bu yerdan darvoza, mana bu yerdan darvoza, bu yerdan eshik bo'lsa kerak. Mana bu joy esa kirish xonasi yoki mehmonxona yoki kuxna bo'lishi ham mumkin. Balandroq qilib qurilgan uylar. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Hovli qismlari ham shlaka blokdan devor qilib tortilgan azizlar, mana hozir ko'rsataman buni ham. O'zbekistonda qilin juda ham issiq. Mayli. Odamzot o'zi qish bo'lsa sovuqqa ko'nmaydi, yozda issiqqa ko'nmaydi. O'zgar uchun inson hisoblanadi. Mana g'ishlar fundament qilib o'sha shlaka blok asosida juda ham chiroyli tarzda qurilgan. Albatta ko'pchilikda savol bo'lishi mumkin. Mana bu yerda faqat loy qismi bo'lib qurilibdi. Nimaga bu ko'chib ketadi deyish mumkin. Albatta buni keyinchalik o'zgartirmoqchi bo'lgan insonlarda o'sha o'zlarini bemalol ko'chirib olishlari va hech qanday elementlarga zarar yetkazmaslik uchun. Azizlar, xudo xolasa biz hozir Sanjarbek turgan uyga yo'l olamiz. Bu yerdan ham Sanjarbekning o'zidan ham fikrlarini bilib, sog'liqlari haqida bir ma'lumotlarni beramiz albatta sizlarga. Mana azizlar, hozirgina Sanjarbeklarning uyiga keldik. Albatta kirib, xonaxonlarni so'rab, bu haqdagi ma'lumotlarni bilamiz. Xudo xolasa, ahvoli qanday, doktorning muolajalaridan keyin, doktor Jaliyevning muolajalaridan keyin qanday o'zgarishlar bo'ldi? Shu va ko'pchilikka bo'layotgan savollar barchasiga javob topamiz azizlar. Xudo xolasa kirib mana xabar olamiz. Hozir birgalikda barchamiz kirib, xudo xolasa video roligimiz davomida kuzatib borasiz. Bu anaqa bermay qo'ysa doktor aytganini qilyapmandi. Noyman desa ham bermayapmandi. Necha sabr qildi, valda o'tiribman. O'tkazib qo'yaligi ko'rdim Erkinjonda. Bu yoqda. Bu yerda o'tirib olaring. Yo'q, mana. Pastda cho'lasim endi. Bu bilan o'tiramiz-da. Qancha ranglari ham yaxshi. Savatlamabsi zo'ru, a? Cho'tki-yu? Bugun mana shukurlar Jamilov ham oldiga bormoqchi edim deb ishtirdim. Bugunmi o'zlari kelarkanlarmi bilan shunaqa deyishdi-ku? Shunda ham yaxshimi ko'ryapsizlarmi? Uni o'tgan safar uyiga ketgandir, bu ham yaxshi-da ancha.
Hozir endi bu yoqqa qaraganda, bansa qaraganim chiqmayotgani uchun hali o'tirdim. Sanjobi ancha yaxshi. Ancha yaxshi. Dietalar qilyapsizmi? Endi ovqatlar biroz qiynab qo'yadi endi. Siz boshqa narsa yegingiz keladi, shashlik-pashlik yegingiz keladi. Endi sabr qilasiz. Sabr qilasiz. Faqat o'sha kuni bu ketsangiz, ko'r bo'ladi. Buningcha ham yegis kelmadi. Zo'r qattiq qo'shib, ablab yegizyapmandiki, o'g'lim shirinlaganda o'zimiz ham shular yeyib bezor bo'layapman mashin bilan deb o'zimiz ham shular yapmiz xalqqa. Ancha yaxshi, ko'z tegmasa. Yo, yaxshi, haqiqatdan men ko'rib turibman. Ancha o'zgarishda yaxshi, Sanjar bey. Sanjar bey. Mana o'z ishlari oldingida bor, to'g'ri. Lekin ancha yaxshisiz-da? Yo'q desangiz yo'q bo'ladi, shu o'rganib qopti, og'zini yo'qishki. Ha, ha. Ari yopib turibdi-yo. Ha, yo'q desangiz yo'q edi, o'rganib qopti ancha. Endi bizdan juda ko'pchilik so'rashdi. Chunki kecha ham Sanjar beyni ahvolini shu chiqarishmagan, erkinni chiqarmaganligi uchun, o'tgan kuni ham chiqarmaganligi uchun prosta menga ko'p yozishdi. Boringchi sizga yaqinroq, siz bizga chiqaring, bilaylik. Narsami, mana shu o'g'lingizdan xavotir olishadi. Sanjarbek qanday ekan ahvol? Inaniku o'zingiz bilasizmi, ko'pchilik o'zi yordamini qilib, o'z hissasini qo'shishyapti. To'g'rimi? Ancha yaxshi. To'g'rimi Sanjarbek? Ha? Qalaysizki inaki? Zo'r mantiqmi? Qo'lingizda zo'r deb qo'ying. Bunday qilib qo'ying. Mana siz ko'pchilik ko'rib turganlar bor. Bunday qilib qo'ying. Ha? Like qilib qo'ying, ha? Bitta. Bitta ko'rsatib qo'yaman bunday qilib. Ko'rsating. Qo'lingizni ko'rsating. Qani? Ha? Bunday qilmaysizmi? Ana, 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 ana gap. Yo, ko'p narsani tushunadi. Oldingdan ancha yaxshi. Gapirishlari bor edi, gapirishlari bormadi ham? Gapir, gapirasan, bu gapir. Qani gapirib qo'ying. Aya deng-chi? Aya deb qo'ying-chi? Og'zi. Yopib aya degan. Og'zi yopib turma. Aya deng. Qamalma, ko'p qiynaldik, qarasam. Ancha nima bo'lyapti? Keyin mana kichkintoy ham ko'p so'rashadi. Ha, kichkintoy. Voy, kichkintoy. Ajoyib. Necha oy bo'ldi? Voy. Qadima birinchi sentyabrda 1 yosh. Mana 1 yoshga qarab ketyapti. Yuryaptimi? Yo, narkopilni tashlab keldik. Lagerda. Lagerda turdim. Lagerga tashlab keldim. Aloqasi bilan bora olmadim. Xolasi 2 marta ko'rib keldi. Qiz yaxshi yuribdi. Ko'ning xotirjam bo'lsin dedi. Ha. O'sha namagadagilar faqat o'sha o'g'lingizga qaraversin. Biz bormizku mana aytdi deb tushunadi eshitdi. Dedi uylarni hisob kelamiz deb endi xudo xolasi. Yozdi uylarga ham kirdik. Ancha bitib qopdi o'zi. G'ishlarni tikilab bo'libdi. Endi ustini yopib loy bosib. Sochim qalay sochim. Ancha yaxshi qildi. Zo'rmi? Sochim qizimmi sochim? Har doim sochimga qarayapti. Zo'rmi sochim? Ayting Bek aka, sochingiz boshqacha edi, qo'ying. Ha, sochingiz bor ekan. Mana o'ziniki ham. Siznikidan qilarmisiz, sochingizni o'zingiz qilasiz. Mengidan qo'lsinmi, uzun bo'lsin, orqaga tashlab yo'q. Bu sochimga qara, orqa. Sanjarbek. Ha, de. Bu Bekzod bek aka. Bu kanali Bek aka TV. Boshqachada bu kanali Bek aka TV lar. Sochingizni ko'rdingizmi? O'zbeklarga emas. Turklarga o'xshab ketadi. Turetskiy bo'ldiga. Boqqa borsa hamma turkmisiz deb yuribdi. Kecha ha Namangandagi yangi ochilgan afsonaviy vodiylar o'sha nimasi kirganimizda ham, afsonaviy vodiysiga kirganimizda ham buni juda ko'pchilik turkka o'xshatdi. Mana ukamiz ham kelganlar. To'g'rimi? Albatta. Ozman brigadada videoni oldik. Ular ham kanallariga o'tib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Shu Sanjar beyni mana ko'rib turgan edi. Ancha ahvoli yaxshi, Xudoga shukr. Tuzi yomon emas. Xudo xolasa, mana nimalari nima bo'lyapti? Men oldinga yo'q, men hali o'qitdim. Ha, 2 marta o'qitdim, 3 marta o'qitdim. Keyin o'qityapti dedi, keyin o'qitdi, kishi mazasi bilmay qoldi. Barnisiga chiqib qoldi, shuni bilishim kerak. Barnisdan chiqdilarmi, chiqmadilarmi bilishimiz kerak, unga qarab holatini ko'ramiz. Agar bilsangiz, u sanatoriyada ham bir tog'a aytgandilar. Ha, o'sha aytdilar ham. Ha, o'shanda bu diniy tomondan nima qilinglar degandilar. Bu tomondan foyda berishi mumkin. Avvalambor Xudo. O'sha edi. O'shan uchun Xudo xolisi shifo tilab qolamiz. Sanjar bey. Shu baxtimizga sog' salomat, shu uylarimiz o'nib o'sib yursa bo'ldi, yugurib yugurib. Ha, endi
Nima desa bo'ladi? Ota o'rnida va boshqa o'rnida mana aka bor mana. Ha, ham aka o'rnida qolatdi bu. Xudo xolasa yaxshi bo'lib mana. Xudo xolasa, ha Sanjarbek. Ha, deb. Ha, deb qo'ying. Ikkisini chiqaradi mana. Sanjarbek? Aytyapti-ku. Sanjarbek. Ukalarimga mebel olib beraman ishlasam, yaxshi bo'lib kelsam deyapti-ku mana. Ha, Xudo xolasa. Sanjarbek? Ha, deb. U o'tgan safar biz sekretni gaplashganimda esingizda bo'lsa, to'yda qatnashishingiz kerak. To'g'rimi? Tansaga tushdik ularlaring. Ha, ismini nima edi? Aytib qo'ying, ismi nima edi? Menga sekin aytganingiz mana esimda bor, endi ana BKK'ga akangizga aytib qo'ying. Nima edi? Nima edi? Mana qaytib bir tilim juda tilga eslolmayapti, nima bo'ldi? Aytib qo'ying. O'tirib aytib qo'ying. Bittasini aytib Ko'zingizda qara. Yo'q. Yo'q. Hozir ayalarga qaradim. Ko'zingizda nima qo'ydingiz sizlar? Tushundingizmi mana ana deb. Tay, qo'shi domimizda. I domdan masha tashaydim. Qo'shinida, hamsi boshqa. O. Ha, o'shani tushundim. Ular endi ko'chib keldi bu anaqalar. Ha. Dom olib ko'chib kelishdi-da. Qiynalmayapsiz, albatta issiq bo'lsin. Endi ayam kida turibiz endi yo'q, qiynalmayapsiz endi, shaboda. Bir de kelinimiz ham bor, kelinimiz vaqtinchalik onasiniki ketib turdi. Ular ham ancha bitib qolibdi, ko'rib keldik. Xudo xolasa bitib qolsa endi uyga boramiz endi. Zo'r qilishdi. Uy zo'ri va uy. Uy zo'rku. Sanjarbek hozir necha yosh? Uyi borib ko'rdingizmi? 13 yosh. 19 avgust tug'ilgan kuni. Xudo xolasa 9 avgustga yangi uylar bitib qolsa kelasizlar mana hammalaringiz. Xudo xolasa. 13-ga kiradi 19 avgustda. Xudo xolasa. 19 avgustda Sanjarbekga bir tabriklab Xudo xolasa hammamiz kelamiz inshaalloh. Xudo xolasa hammalaringiz. Ye. Ye. I like. Rep eshitamizmi? Rep qo'sh. Nima kelasiz tug'ilgan kuniga? Ancha gapirsa bitta. Nima kelaylik Sanjarbek? To'g'ri qachon? 19 avgust. Avgust ham o'z o'z qoldi-da. Ha? Bir oydan o'tdi. O'zing aytdi, velosipedmi? Ha? Aytasing velosipedni bayt. Nima olib kelaylik? Velikka. Velikmi? Velik. Velikka mana Xudo xolasa, tug'ilgan kunga ham bir oydan ozgina oshiq vaqt qoldi. Endi o'sha kungacha sal yurib, qadam qo'yishlar ham oldingidan sal qisqarib qolganmi? Yo yaxshimi yo yurishi? Yo yurishlari ham tuzuk-ku, ko'p yursa charchab qoladi. Nima desam, sizlarga o'zingiz amalga shullay yursangiz ham mana ko'rib. Yerda qolganlar ancha quvvat bermaydi. Aha, endi mana doktor Jalilov aytganlaridek, shukrlar Jalilov aytganlaridek, dieta qilgan sari mana mis moddasi ko'p ekan. Ana shu mis moddasi chiqib ketish kerak ekan. O'shaning uchun dieta qilishga majbur bo'lar deb aytganlar. Lekin bir qizchani zo'r bir qizchani ko'rgan bo'lsangiz kerak bir qizchani ko'rsatilganlar videosida menga ham ko'rsatishdi u tuzalib ancha yaxshi qopti lekin borib men o'zim ham ko'rdimda haqiqatdan shunday kasal bo'lgan ekan tuzalgan o'sha dieta qilinganligi uchun bir xil o'sha qatiyligan o'sha qizni ham onasini olib kelishar ekanda keyin gaplashib anaqa qilishar ekan nima deyishimi maslahat qilamiz shuyerda deyishdida o'sha qizchani onasi ham keladi deyishdi 24 qadam yuribdi bugun ha? Sanayaptimmi? Hojatga o'tirgan bo'lib keladi. 24 mi bu? Men buni borib kelyapti, endi qiynalmasin deb bakarashga qilib qo'ydim. Endi ana so'rdan tushmasin, mana deyotib edi, keyin televizor ko'ramasam qo'p chiqaman. Ha, yo'q, umuman yurmay qolmasin-da, nimaki? Yuryapti, anaqasi. Yurursin, sal bo'lsa ham. Bo'qqa ham oborindi, bog'larga ham oborib aylantirib keldim. O'zimiz bog'imizga, shu bog'imizga. Ha, mana ega. Sal yurib tursa yaxshi. Bitta ham havolar ko'zda kecha ham. O'sha bog'imizda ham anaqa qori bor. O'sha dam soldi ko'proq dam soldiring, keyin ko'proq chilyosini o'qib turing. Bolangiz ziyoni ko'p deb o'sha. Aka ham shunaqa dedi. Ha, yaxshi. Chilyosini o'qitdingiz? Onda o'qitdim baliga. Kelib tushadi o'zi. O'sha 3 kun ko'chaga chiqarmadim. Qasi bilmayman nima bo'ldi o'sha. Kelib ketdim o'qigan. Shunaqa bo'ldi. Qasi esna urdi. Ha, shunaqa. Qilib urdi esna. Kelib tutashda chilyapsan. Bek. Sizni ko'rib turayotganlarga bir narsa deb qo'ying. Rahmat, kecha rahmat deb qo'ying. Bo'lmadi, rahmat deb qo'y. Kecha rahmat deb qo'y.
Rahmat. Hamillarga rahmat. Mana shular ko'rib turganingizda mana o'z minnatdorchiligimni bildiryapsizlar. Hamillarga. Lekin gap qo'ymayman, bo'lsa ham. Hamillardan shu bitta yo'lovchi dietadan xudo xolisa dietani qilish asnosida xudo xolisa yaxshi bo'lib ketadi degan umiddamiz. Shuning uchun ilohiga duo qiling. O'stiramizmi bilan sochdi? Ha? Aslan qilamizmi stilni mana shunday tepaga qilib, yonga tushirgan stil qilamizmi? Bekakaga qiziqib qoldi, Sanjarbek sochiga qiziqib qoldi. Soqolini ham ko'rdingizmi? Sa kattaroq bo'lsangiz, soqolsizdan siz ham chiroyli qo'yasiz-da. Og'zingizni yumib oling. Yumib oling. Ha, ana yumib olsangiz chiroyli turar ekansiz-ku. Og'iz chiroyli bo'ladi. Zo'r. Ha? To'g'rimi? Ha, de. Endi mana haqiqatan ko'rdik, ancha yaxshi. Biroq endi quvvati yo'qliklari bor ekan, endi shu mana dieta ham shunday holatga bo'lishi mumkin. Endi keyin o'rnaqa o'tib ketadi, xudo xolasa. Endi shu musofirda ko'rayotganligim ham mana shu juma kunlarida o'zingizga qandaydir nimangizni qilib duo qilib qo'ysangiz, ko'pchilik hozir mana ko'rishyapti. Aticha bono. Mana tomoshabinlar ko'rib turganda hammasi yaxshi ekan. Endi opajon bir duo qilib qo'ysangiz. Sanjarbekni ko'rdik, yaxshi, musofir yurtdagilar mana ko'pchilikdan duo qilib, ana qilib qo'ysangiz ancha xursandchilik bilan bo'lgan bo'ladi. Bizdan keyin esa keyingi duo. Hammalarning tabiqoni sog' bo'lsin. Shunchalik bolamni oyoqqa turgizishyapti. Rossiyadagilarga, Koreyadagilarga, hamma vodiyadagilarimizga, hammalarning tanijonlari sog' bo'lsin. Shunchalik pullarni uylarimiz ham bo'lyapti. Allohimga shukr. Sizlar ham tanijonlaring sog' bo'lsin. Dunyo turgungacha turinglar. Opam ham baxtimizga, opam ham sog' salomat o'ynab kirib yursa, shu opam orqasidan bo'lyapti. Shu Erkinjonni yo'lladi, shu opam hammasiga opam sabab bo'ldi shular bilan. Allohga shukr. Sog' kelsin. Amin. Mana endi Sanjarbek yana bir kelamiz, endi sekin boraylik va biz. O'tiringlar, choy qo'yasizlar. Boshqa rahmat. Xudo xolasa mana. Shu bilan Sanjar turgan kunga kelyapsizlar-da mana. Yo'q, ungacha kelaman. U avgust u bir oyda oshibdi ekan. Hali uylar bitib qoladi ungacha, xudo xolasa narigi uyda. Xudo xolasa. Nasib qilib qolsa, o'sha yerda nishonlaymiz. Tug'ilgan kuni Sanjarbek. Xudo xolasa. Bersa betob kelaylikmi, qoraymi, oqmi? Sariq, ko'k, yashil. Qaysi biri bo'lsin? Qaysi birida? Qanaqasidan bo'lsin? Zo'ridan. Zo'ridan. Hozir eng o'sha ommabop bo'layotgani baloni qalini bor-ku, o'shanisanmi? Ha, deki. Ha, qanaqasidan? Uni yoqmayapti. Mana qizingiz o'ynayapti mana, Hatice, bu qo'llari o'ynab qo'ying qizim. Ha, tantara. Ha. O'ynab qo'y qizim, qanaqa nima qiling? Ana. Mana istomoshibinlar ko'rib turgan edi. Mana shirin toy, qarang nima shirin toy. Shirin. Ayshali mama, qarang. Ha? Sizni ko'pchilik ko'rib turibdi mana. Yaxshi o'ynatdingiz deb. Mana Sanjarbekni uylardan chiqdik. Xudo xolasa ko'rdilaring, batafsil ma'lumotlarga ega ham bo'ldilaring. Biz esa boshqa yo'nalishga yo'l olamiz azizlar. Marhamat qilib videolarimizni kuzatishda davom eting. Azizlar, hozir yo'l-yo'lakka ketayotgandik, yo'ldan velosiped chiqib qoldi. Aynan Sanjarbek xohlayotgan velosipedlar narxlarini bir sizlarga ko'rsatamiz. Xudo xolasa tug'ilgan kuniga surpriz qilamiz degan umiddamiz azizlar. Hozir mana velosipedlarning barchasini tomosha qilishingiz mumkin. 1.800.000. Ha. 950.000. Bu 2.000.000. Bu 2.000.000. Bu 1.700.000. 1.400.000. 1.400.000. Mana ulari 900 nechi bildingiz? 950.000. Mana ulari 1.400.000 so'm ekan. Mana velosiped. Aka so'raylik.
Bunlar ne hiçbir kem var aka? Hamasdan aka 150 150'den çıkıyor abi. Hamasdan 150 150 küş verirken.